Keling aka. Nima xizmat? Go'sht shuncha bo'lib ketdimi? Ha aka, ertalab narxlar oshganda. Kecha kechki payt 120 ming edi-yu. Endi bayram kunlari bilasiz aka. Pulingizga yarasha ham tortib beraveraman. Menga 1 kilo kerak edi. Aka, uzr. Go'shtni nech pulga oldingiz? 180 ming. Hayit bayramiga ko'tarib yuborishibdi. O'zi oxirgi marta uyga tuzukroq go'sht olib kirganimni ham eslamayman. Ey Xudo, umrimda hech birovni haqqini yemagan bo'lsam, birovga zulm qilmagan bo'lsam, yomon yo'lga yurmagan bo'lsam, nahotki bayram kuni ham bolalarimga 1 kilo go'sht yedira olmaymanmi? Qayerda xato qilyapman? O'zing ko'rsat. Ey Xudoyim, shunchalik ham nohaqlik bo'ladimi? Shu go'sht narxini aynan bayram kunlari kimlar oshishiga sababchi bo'layotgan bo'lsa, birortasidan rozi emasman. Onasi, ovqat qilmay turgin, bir go'sht olib kelib qorib berasizlarga. Bayramday bo'lsin. Labay. Hikmat, yaxshimisan? Ha, Said, yaxshimisan? Rahmat. Qayerdasan? Yo'ldaman. Qayerdasan o'zing? Ha, mana. Hozir, 1 minut, hozir. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, yaxshimisan? Hikmat, yaxshimisan? Hayitlar bilan. Birga bo'lsin. Shu desang, chet elda ishlaydigan, yaxshi pul topadigan bir og'aynim bor. Shu meni nomimdan qurbonlik qilgin deb menga topshirgan. Shunga hammaga tarqatib yuribman. Mana bu seni haqqing. Bo'pti, ketdim og'ayni. Hayitlarni yaxshi o'tkaz. Kim sababchi bo'layotgan bo'lsa, birortasidan rozi emas.